Tibbiy xodimlar o'z hayotini xavf ostida qoldirib, ushbu koronavirusga chalingan bemorlarni davolab kelishmoqda. Koronavirusga qarshi kurashib ish jarayonida ushbu virusga chalingan hamshira va doktorlar soni tobora oshib kelmoqda. Shuning uchun biz mana shu qahramon tibbiy xodimlarga minnatdorchilik bildirish, ularning kayfiyatini ko'tarish va g'amxo'rlik qilish maqsadida issiq ovqat yetkazib berish fikri tug'ildi. Bu tashabbusga mahalliy kichik bizneslar, Allstate sug'urta kompaniyasi katta hissasini qo'shdi. Bundan tashqari xayriya yig'ishga gofundme.com veb-sayti orqali qo'llayotganlar odamlar ham bor. Ular asosan sobiq SSR davlatlaridan kelgan emigrantlardir. Biz ayni paytda Holy Redeemer Hospital, Jefferson Abington Hospital va Nazaret Hospital bilan aloqadamiz va ularga issiq ovqat yetkazib bermoqdamiz. Ushbu tashabbusni mahalliy kasalxonalarning tibbiy xodimlarini qo'llab-quvvatlash maqsadida yaratgan edik. Biz hozir birinchi o'rinda koronavirusga chalingan bemorlarni qabul qilgan bo'limlarni qamrayapmiz va keyincha boshqa bo'limlarga ham xayriya qilish niyatimiz bor. Assalomu alaykum, mening ismim Mahmudov Taler. Men Amerika Qo'shma Shtatlari, Pensilvaniya shtatining Filadelfiya shahrida 3 yildan beri istiqomat qilib kelyapman. Ayni vaqtda Filadelfiya shtatining shimoliy sharqida Suzani va Suzani Palace o'zbek restoranlarini boshqarib kelyapman. Men Montgomery hududida turaman. Bu hududda hozirgi kunda chalinganlarning soni 649 ta odamga yetadi. Tez tarqalayotgan shaharlarda barcha muhim bo'lmagan korxona va ofislar yopiq va odamlar o'z uylaridan toza havoda aylanish uchun chiqishyapti. Masofada turib ishlay oladigan ishxonalarning odamlari o'z uylaridan ishlashyapti. Qo'rquv albatta bor, chunki chalinganlarning soni tobora o'sib kelmoqda. Hozirgi kunda butun dunyo kurashayotgan koronavirus deb atalmish virusi Filadelfiya shahrida va uning atrofida bo'lgan yaqin shaharlarda tez tarqalishi tufayli Pensilvaniya hokimi Tom Wolf barcha muhim bo'lmagan kichik korxonalarni yopib qo'yishni va kafe restoranlarga cheklangan holda ish olib borishni buyurdi. Shu bois Filadelfiya shahrining ko'pchilik restoran va kafelari yopilishga qaror qilishdi. Ammo ba'zilari cheklangan holda ish olib bormoqda. Bizning restoranimiz mijozlari buyurtmalarni telefon yoki veb-saytimiz orqali pick-up yoki delivery, ya'ni olib ketishga yoki yetkazib berish uslublaridan qabul qilmoqda. Bu cheklov nafaqat bizga va hamda restoranimiz ishchilariga ham katta salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Kundalik hayotida esa masalan bolalarimiz bog'chalari va o'yingohlari yopilishi sababli ular uyda o'tirishga majbur. Nafaqat bolalar, kattalar ham mahalliy kafe restoranlarga bir yig'ilishib o'tira olmaslikka va oila yaqinlari atrofida tug'ilgan kun yoki boshqa marosimlarni nishonlamaslikka majbur. Albatta, ushbu pandemiya jarayoni juda ham og'ir kechmoqda. Birinchidan, mijozlarimizning soni keskin kamaydi. Bu holat bizning ish jarayonimizga barcha xodim xarajatlarini qoplashi uchun qiyinchiliklarga olib kelmoqda. Biz Sog'liqni saqlash vazirligining maslahatlariga aytilgan barcha sanitariya qoidalariga rioya qilib kelmoqdamiz. Masalan, har bir ishchini maska, qo'lqop va qo'lni tozalash vositasi bilan ta'minlayapmiz. 27 mart kuni hukumat barcha kichik biznes va ishsiz qolgan aholi uchun yordamini e'lon qildi. Barcha biznes va odamlar ushbu yordamga murojaat qilishmoqda. Yaqin orada men o'ylaymanki, biz ushbu qo'llovni sezib qolamiz. Afsuski, AQSh vakillari ushbu kasallikka ertaroq jiddiy ahamiyat bermaganligi sababli hudud kurashishi juda kech amalga oshmoqda. Agar sal ertaroq, masalan, yanvar oyi oxiri yoki fevral oyining boshlarida ahamiyat berilganda edi,
Men o'ylaymanki, ushbu ahvolga tushmas edik. Hozirgi kunda ko'pchilik o'z vaqtlarini oila a'zolari bilan o'tkazishmoqda, ya'ni oila a'zolariga ahamiyatlari oshmoqda. Men umid qilamanki, bundan buyon odamlar o'z oilalariga ko'proq ahamiyat berib, oila ichida chinakam insoniy fazilatlarni oshirishadi.